Xo'p, aka, mana yaxtakchalarni chiroyli qilib terdik. Endi sizga ko'rsatsak bo'ladi-da. Mana shunaqa yaxtakchalarimiz, firmalari, kачестволari zo'rlari, polosatilari bor. Bu yerga mana qilib chiroyli qilib terib qo'ydik mana. Mana shunaqa yaxtakcha mana. Mana yaxta bu осенний-весенний bitta mana shunisi kuzda qishni boshida ham kiysa bo'layotgan variant. Mana bu qolganlari kuzda kiyilayotgan, yozda kiyilayotgan yaxtakchalarimiz akajon. Bitta chiroyli qilib ko'rsataydi. Men uzoqroq qilib ko'rsatsam agar, по-моему, yaxshi bo'ladi. Shunday variantchalarimiz var bular. Xebechalar mana shunaqa. Xebecha beastar. Yaxshi chiqqan yaxtakchalar mana. Bular xebechalar. Beastarliklar. Bular ditski yaxtakchalarimiz aka. Mana tash tepada ham chiroyli qilib terib qo'yganlarimiz bor. Endi biz uncha chiroyli qilib tera olmaymiz, lekin kelib so'rasangiz любой variantda yaxtakcha topib beramiz. Marhamat, mana bunaqa materialchasi juda zo'r. Undan oldin reklama qilgandim. Yaxshi sotilyapti ana shu yaxtakchamiz mana. Polosacha. Kerak bo'lsa agar aloqaga chiqaverasiz aka, variantimiz mana bomba bo'lib turibdi.